2 million so'mlik bellashuvlarimiz boshlandi. Singlimizga omadlar tilaymiz. 1000 gram go'sht kesib beradilar, tamom. Singlim, agar 1000 gramsi kesgan go'shingiz ham o'zingizga qolaveradi, 2 milliondan ham beraveramiz. Shuningizda shoshilmasdan 7 o'lchab bir kesasiz. Nima deyapti onajonim? Omad singlimizga yor bo'lsin. 2 million so'mlik bellashuv. 1000 gramsa tamom, shetda o'zi sanaladi. Bamaslahat, onajonlarim, bamaslahat. Omad singlim. Gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Islombek go'sht markazidan 1000 gram. Singlim qarab turing, yana bitta kesib qo'ying-da, tarozi o'zgartirish. Bitta kesib, xohlaganingizcha. Ko'ringlar, dahshat mazza qilinglar, dahshat ko'ringlar. Taroz ishlamayapti deganlar, ko'rsa endi olib tashlang, kesganingizni olib tashlang. Dahshat 1000 gram 000. Omadga yor bo'lsin singlim. Kesilgan go'shtni ham sovg'a tariqasida beramiz degan joyimiz bor. O'rang go'shti. Gap so'z yo'q. Singlimizga bitta qarsanglar, tabriklar qo'ying. Yaxshi singlim. Omadga yor bo'lsin. Dahshat. Singlim, boringizga shukr. Dahshat, dahshat. Islombek go'sht markaziga ochilishiga keldik. Mana 1 kilo go'sht kesib 2 million pul yutib oldik mukofotini. Go'shtga kelinglar, hammalaring mana shu yerda. Arzon go'shtlar bor ekan. Hammalaringga rahmat.